Bugün paytaxtımızdagi O'zbekiston Respublikası Oliy Majlisi Senatining yangidan barpo etilgan katta majlislar zalida O'zbekiston Respublikası Oliy Majlisi Qonunchilik Palatasi va Senatining O'zbekiston Respublikasiga saylangan prezidentining lavozimiga kirishiga bag'ishlangan qo'shma majlisi bo'lib o'tdi. Hozir ushbu tantanali marosimga bag'ishlangan maxsus ko'rsatuvni tomosha qiling. Hurmatli xonimlar va janoblar, diqqat qiling. Bugungi tantanali marosimga O'zbekiston Respublikasining saylangan prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev kirib kelmoqdilar. Samimiy olqishlar bilan kutib olamiz. Hurmatli xonimlar va janoblar, O'zbekiston Respublikasi prezidentining lavozimiga kirishiga bag'ishlangan tantanali marosim boshlanmoqda. O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'i va O'zbekiston Respublikasi prezidentining shtandarti olib kirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi, Muqaddas Qur'oni Karim va O'zbekiston Respublikasi Prezidentining belgisi oliy nishon olib kirilmoqda. Thank you.
Söz Özbekistan Respublikası Merkezi Saylov Komissiyası Raisi Zaynaddin Nizamxo'jayevga beriladi. Assalomu alaykum. Hurmatli Shavkat Miromonovich, qadrli qo'shma yig'ilish ishtirokchilari, xonimlar va janoblar. Bugungi tantanali yig'ilishimizda Oliy Majlis deputatlari va senatorlar, hukumat a'zolari va sud hokimiyati organlari rahbarlari, xalqaro tashkilotlar hamda xorijiy davlatlar vakolatxonalari rahbarlari, respublikamiz hududlarining eng obro'li va faol vakillari, ommaviy axborot vositalari va fuqarolik jamiyati institutining vakillari ishtirok etmoqdalar. Ma'lumki, joriy yilning 24 oktyabr kuni mamlakatimizda muhim siyosiy voqea O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi bo'lib o'tdi. Mamlakatimiz konstitutsiyasi va saylov kodeksiga shu yil fevral oyida kiritilgan o'zgartirishlarga binoan ilk bor oktyabr oyida o'tkazilgan saylovda konstitutsiyaviy normalar va xalqaro standartlarga muvofiq O'zbekiston Respublikasi prezidenti davriylik prinsipi asosida saylandi. Saylov jarayonida dunyoning 50ga yaqin davlatidan va 20ga yaqin xalqaro tashkilotdan qariyb 1000 nafar kuzatuvchi qatnashdi. Siyosiy partiyalar va mahallalardan 64450 nafar mahalliy kuzatuvchilar ishtirok etganligi saylovning faol siyosiy raqobat asosida o'tganiga yaqqol dalildir. Muhim siyosiy jarayonni mamlakatimiz va xorijiy ommaviy axborot vositalari internet nashrlarining 1672 nafar vakillari keng va faol yoritib, saylovning ochiqligi va oshkoraligini ta'minlashga katta hissa qo'shganligidan xabaringiz bor. Saylovda ro'yxatga olingan 20 milliondan ortiq saylovchidan 16 milliondan ziyodi yoki 80.4% o'z xohish irodasini emin erkin ifoda etib ovoz berdi. Bu bilan fuqarolarimiz o'zlarining yuksak siyosiy faolligini, vatanimiz taqdiriga daxldorlik tuyg'usi yuksalib borayotganini va yangi O'zbekiston kelajagiga befarq emasliklarini yaqqol namoyish etdilar. Saylov yakunlari bo'yicha saylovchilarning 80.12% ovozi bilan tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasidan nomzod Shavkat Miromonovich Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasi prezident etib saylandilar. Ta'kidlash joizki, bo'lib o'tgan prezident saylovi yangi O'zbekistonning nufuzini xalqaro maydonda yana yuksaltirdi. Markaziy saylov komissiyasi 2021 yil 29 oktyabr kuni bo'lib o'tgan majlisda saylov natijalarini ko'rib chiqib, O'zbekiston Respublikasi prezidenti lavozimiga hurmatli Shavkat Miromonovich Mirziyoyev saylangani to'g'risida qaror qabul qildi. Fursatdan foydalanib, muhtaram Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni O'zbekiston Respublikasi prezidenti etib saylanganliklar bilan barchamiz nomimizdan samimiy muborakbod etamiz. Hurmatli Shavkat Miromonovich, bugungi tantanali yig'ilishda sizga O'zbekiston Respublikasi prezidentining guvohnomasini topshirishga ijozat bergaysiz.
Hurmatli koşma yığılış iştirakçıları, Özbekistan Respublikası Konstitüsyası'nın 92. maddesine ve Özbekistan Respublikası Saylov Kodeksinin 65. maddesine esasen Özbekistan Respublikası Prezidenti Ali Majlis Palatalarının koşma yığılışı da kasamiyat kabul kılışı belgilab koyulgan. Şu münasebet bilen Özbekistan Respublikası'nın yangidan saylangan prezidenti hurmatli Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni qasamiyat qabul qilish uchun minbarga taklif qilaman. Marhamat. O'zbekiston xalqiga sadoqat bilan xizmat qilishga, respublikaning konstitutsiyasi va qonunlariga qat'iy amal qilishga, fuqarolarning huquqlari va erkinliklariga kafolat berishga O'zbekiston Respublikası Prezidenti zimmasiga yuklangan vazifalarni vijdonan bajarishga tantanali qasamiyat qilaman. Assalomu alaykum muhtaram vatandoshlar, hurmatli senat a'zolari, hurmatli qonunchilik palatasi deputatlari, xorijiy davlatlar diplomatik korpus vakillari, xonimlar va janoblar. Avvalo menga ulkan ishonch bildirib, O'zbekiston Respublikasi prezidenti qayta saylagan barcha yurtdoshlarimga chin qalbimdan minnatdorchilik izhor etib, mehnatkash Ali Canab ve Bağrıkeng halkımızga farzandlik, mehrim ve sadakatim bilen tazim kılaman. Siz azizlerge, sizler orkalı
butun el yurtimizga tinchlik va salomatlik, oilaviy baxt va farovonlik tilayman. Jonajon vatanimiz timsoli va mustaqilligimiz ramzi bo'lgan davlat bayrog'imiz, madhiyamiz va gerbimizga menga topshirilgan prezidentlik oliy nishoni va bayrog'iga yuksak hurmat bajo keltiraman. O'zbekiston Respublikasi prezidenti lavozimiga saylanishimni yangi O'zbekistonni barpo etish yo'lida olib borilayotgan siyosatimizning yuksak e'tirofi sifatida qabul qilaman. Muhtaram tantanali majlis ishtirokchilari. Bo'lib o'tgan saylovlarda ko'p millatli xalqimiz faol ishtirok etib, o'zining erkin xohish irodasini, yuksak huquqiy ongi va siyosiy madaniyatini yaqqol namoyon etdi. Xalqimiz bilan birgalikda tanlangan va amalga oshirayotgan rivojlanish yo'limiz naqadar to'g'riligini saylov natijalari yana bir bor tasdiqladi. Bu esa barchamizga yangi kuch, baland ruh va ishonch bag'ishlaydi. Saylovning erkin va demokratik, ochiq va oshkora, sog'lom raqobat va siyosiy kurash muhitida o'tganini xalqaro va xorijiy kuzatuvchilar ham e'tirof etdilar. Prezident saylovida Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti hamda mustaqil davlatlar hamdo'stligining uzoq muddatli missiyalari butun saylov jarayonini bevosita kuzatib bordi. Ayniqsa Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining demokratik institutlar va inson huquqlari byurosi hamda parlament assambleyasi qatorida birinchi marta Yevropa parlamentidan ham kuzatuvchilar ishtirok etdi. Umuman saylovlarda 18 ta xalqaro tashkilot va 45 ta xorijiy davlatning mingga yaqin vakillari xalqaro kuzatuvchi sifatida qatnashdi. Shu bilan birga 1700 ga yaqin mahalliy va xorijiy jurnalistlar saylov jarayonlarini bevosita yoritib bordi. Ularning barchasi saylov milliy qonunchiligimiz, umum e'tirof etilgan xalqaro tamoyillar asosida yuqori saviyada o'tganini alohida qayd etdilar. Aziz yurtdoshlar, saylovda menga bildirilgan ishonch yuksak sharaf, muqaddas burch ekanini, ayni vaqtda bu ishonch zimmamga qanday ulkan mas'uliyat va javobgarlik yuklashini ham chuqur his etib turibman. Hozirgi tahlikali zamonda dunyo har kuni o'zgaryapti. Har kuni bu dunyoga munosib bo'lib, yakka yagona qayerda bo'lmasin, chet eldami, boshqa davlatlar bilan uchrashgandami, xalqimizning manfaatini saqlash men uchun eng yuksak mas'uliyat va javobgarlik. Nomzodimni ilgari surgan va saylov kampaniyasida qo'llab-quvvatlagan tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati, O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining a'zolari va faollariga, barcha tarafdorlarim hamda ishonchli vakillarimga tashakkur aytaman. Saylovda faol ishtirok etgan O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasidan nomzod Maqsuda Varisovaga, Milliy tiklanish Demokratik partiyasidan Alisher Qodirovga, O'zbekiston Ekologik partiyasidan Narzullo Ablamuradovga, Adolat Sotsial Demokratik partiyasidan Bahrom Abduhalimovga alohida minnatdorlik bildiraman. Ularning kelgusi ishlariga omadlar tilayman. Biz saylov jarayonida o'zaro raqobat qilgan bo'lsak,
Endi barcha orzu intilish va harakatlarimizni birlashtirib siyosiy partiyalar bilan faol hamkorlik qilamiz. Ularning saylovoldi dasturlaridagi muhim amaliy g'oya va takliflar kelgusi faoliyatimizda e'tiborimizdan albatta chetda qolmaydi. Nima aytsangiz, bularni ham saylovoldi dasturlarida xalqimiz qabul qilgan ko'p masalalar, bular ko'targan katta muammolarni albatta kelajakda inobatga olib, birgalikda qonunlar qabul qilamiz, qarorlar qabul qilamiz. Bitta niyatimiz xalqimizni rozi qilishga hammamiz birgalikda albatta harakat qilamiz. Butun kuch va salohiyatimizni yagona ulug' maqsadimiz yangi O'zbekistonni barpo etishga qaratamiz. Bugun shu yuksak minbardan turib barcha hududlarimiz Qoraqalpog'iston Respublikasiga, har bir viloyat faollariga, Toshkent shahri aholisiga yurtimizda tinchlik va do'stlik muhitini mustahkamlash yo'lida sidqidildan xizmat qilayotgan mahalla faollari, fuqarolik jamiyati institutlari vakillari va din arboblariga ezgu duolari, hayotiy maslahatlari bilan bizning ishimizga unum va baraka berayotgan mo'tabar faxrilarimizga, jamiyatimiz hayotida beqiyos o'ringa ega bo'lgan muhtarama ayollarimizga, iqtisodiyot, sanoat, agrar va ijtimoiy sohalarda fidokorona mehnat qilayotgan ishchi xizmatchilarga, tadbirkor va fermerlarga, quruvchi va bunyodkorlarga, butun borlig'ini ilm, fan va ma'naviyatni yuksaltirish, navqiron avlod tarbiyasiga bag'ishlagan ustoz va murabbiylarga, ilmiy va ijod ziyolilariga, madaniyat va san'at ahliga, el yurtimiz sog'lig'ini asrash kabi olijanob maqsad yo'lida o'zini ayamasdan mardona mehnat qilayotgan tibbiyot xodimlariga, Jaloliddin Manguberdi, Sohibqiron Amir Temur, Bobur Mirzo kabi ulug' ajdodlarimiz an'analarini munosib davom ettirayotgan mard va jasur harbiy xizmatchilarimizga, jahon maydonlarida vatanimiz bayrog'ini baland ko'tarayotgan matonatli sportchilarimizga, Markaziy saylov komissiyasi, okrug va uchastka saylov komissiyalari a'zolariga, xorijiy mamlakatlardagi diplomatik vakolatxonalarimiz hamda mahalliy hokimliklar xodimlariga, saylov jarayonlarini keng va xolis yoritgan ommaviy axborot vositalari vakillariga, jurnalist va blogerlarga chin yurakdan alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Yosh avlodimizga, mening o'g'il qizlarimga qarab aytmoqchiman. Tomirlarida buyuk bobolarimizning g'ayrat, shijoati jo'sh urib turgan aziz farzandlarim, sizlar yangi O'zbekistonni barpo etishda doimo oldingi safda bo'lasizlar deb ishonaman. O'zbekiston Respublikasi prezidenti etib saylanishim munosabati bilan samimiy tabriklarni yo'llagan mamlakatimizning barcha fuqarolariga, xorijiy davlatlar va xalqaro tashkilotlar rahbarlariga, siyosat va jamoat arboblariga chuqur ehtiromimni izhor qilmoqchiman. Fursatdan foydalanib, saylovda ishtirok etgan barcha xalqaro kuzatuvchilarga o'z nomimdan, xalqimiz nomidan tashakkur aytmoqchiman. Aziz yurtdoshlar, bugungi tantanali marosim poytaxtimiz markazida barpo etilgan barcha zamonaviy sharoitlarga ega bo'lgan muhtasham
senat binosida o'tayotgani ham albatta chuqur ramziy ma'no bor. Bu bejiz emas. Bu qutlug' maskan mamlakatimiz ravnaqi yo'lida muhim qonun va qarorlar qabul qiladigan nufuzli dargohga zamonaviy milliy davlatchiligimiz ko'zgusi va eng asosi demokratiya maktabiga aylanadi deb ishonaman. Yangi O'zbekiston timsollaridan biri bo'lgan Senat binosi hammamizga muborak bo'lsin. Qadrli do'stlar, barchangiz xabaringiz bor, bundan 5 yil oldin xalqimiz bilan bamaslahat harakatlar strategiyasini qabul qilgan edik. O'tgan davr mobaynida ushbu strategiya asosida keng ko'lamli ishlar amalga oshirildi. Yangi muddatga lozimga kirishayotgan prezident sifatida jonajon vatanimizning bugungi kuni va kelajagi uchun butun mas'uliyat va javobgarlikni chuqur his etgan holda aytmoqchiman. Xalqimiz bilan boshlagan demokratik islohotlar yo'lini yanada qat'iy davom ettiramiz va bu yo'ldan hech qachon ortga qaytmaymiz. Yangi O'zbekistonni birgalikda albatta barpo etamiz. Asosiy qomusimiz kafili sifatida konstitutsiya va qonunlarimiz talablarini so'zsiz bajarish, inson qadri uchun degan ustuvor tamoyilni to'la ro'yobga chiqarish bundan buyon ham faoliyatimizning bosh mezoni bo'lib qoladi. Albatta, inson qadri biz uchun qandaydir mavhum, balamparvoz shuncha emas. Inson qadri deganda biz avvalo har bir fuqaroning tinch va xavfsiz hayot kechirishini, uning fundamental huquq va erkinliklarini ta'minlashni nazarda tutamiz. Inson qadri deganda biz har bir fuqaro uchun munosib turmush sharoiti va zamonaviy infratuzilma tashkil etishni, malakali tibbiy xizmat ko'rsatish, sifatli ta'lim, ijtimoiy himoya tizimi, sog'lom ekologik muhit yaratib berishni tushunamiz. Hurmatli tantanali marosim ishtirokchilari, bugungi davrimizda mamlakatimizda faoliyat ko'rsatayotgan xalqaro tashkilotlar vakillari va xorijiy davlatlar elchilari qatnashayotgani barchamizga katta mamnuniyat bag'ishlaydi. So'nggi yillarda yurtimizda demokratik islohotlarni amalga oshirish, jumladan inson huquq va erkinliklari hamda qonun ustuvorligini ta'minlash borasida olib borayotgan ishlarimizdan o'ylaymanki, siz hurmatli diplomatlar ham xabardorsiz. Bu sohadagi amaliy faoliyatimizning e'tirofi sifatida O'zbekiston birinchi marta Birlashgan Millatlar Tashkilotining Inson huquqlari kengashi a'zoligiga saylanganini aytib o'tish kifoya. Ayni paytda biz inson huquqlari va erkinliklarini himoya qilish va ta'minlashda amalga oshirgan ishlarimizdan ko'ra oldimizda turgan vazifalar ko'p ekanini ham albatta yaxshi tushunamiz. Ma'lumki, bu oliy qadriyatni tom ma'noda qaror toptirish bu biron bir manzilga yetib borib to'xtash degani emas. Inson huquqlarini himoya qilish bu uzluksiz davom etayotgan jarayon ekanini barchamiz chuqur anglaymiz. Jahon tarixi va demokratik davlatlar tajribasi ham shundan dalolat beradi. Shu munosabat bilan bu sohadagi vazifalarni amalga oshirishda biz xalqaro hamjamiyat, jumladan siz muhtaram diplomatik korpus vakillarining yaqin hamkorligiga ishonamiz. Qadrli deputat va senatorlar, el yurtimiz bugun biz boshlagan xalqchil islohotlarga xayrxohlik va qat'iy ishonch bilan qarab, ularning hosili va samarasini tezroq ko'rishni albatta istamoqda.
ana şu haklı talabını inobatga olgan holda biz yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasini ishlab chiqib, saylov jarayonida uni o'ziga xos umumxalq muhokamasidan o'tkazdik. Mana har bir viloyatga borganda biz har bir viloyat, har bir rayonda eng katta e'tibor berganimiz endi hamma islohotlarimiz faqat va faqat mahallada baho beriladi. Uzoq uzoq joyda yashagan, uzoq uzoq cho'llarda yashagan xalqimizdan mahallada qanday islohotlar bo'lish to'g'risida qo'shimcha fikrlarni oldik. Bu muhim konseptual hujjatda islohotlarimizning uzviyligi va doimiyligini ta'minlashga qaratilgan harakatlar strategiyasidan taraqqiyot strategiyasi sari degan tamoyil asosiy g'oya va bosh mezon sifatida kun tartibiga ko'ndalang qo'yildi. Biz ushbu strategiyada yurtimizda yashayotgan har bir fuqaroning huquq va erkinliklari qonuniy manfaatlarini eng oliy qadriyat deb belgiladik. Ta'kidlash kerakki, yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasi milliy rivojlanishimizning yangi bosqichini boshlab beradi. Biz bundan buyon faoliyatimizni inson avvalambor yana bir marta aytmoqchiman, xalqni rozi qilish, inson jamiyat davlat degan yangi tamoyil asosida tashkil etamiz. Saylovchilar bilan muloqotlar paytida bildirilgan fikr mulohazalar, amaliy taklif va tashabbuslar asosida biz taraqqiyot strategiyamizning yanada takomillashtirish ustida ish olib bormoqdamiz va bu jarayon albatta yana davom etadi. Men hozir aytgan boshqa partiyalarda saylovoldi dasturlaridagi xalqimiz qabul qilgan tashabbuslar, fikrlarni albatta taraqqiyot strategiyasida inobatga olamiz. Chunki vatanimizning taqdiri va kelajagi bilan bog'liq ustuvor masalalarni hal etishda keng jamoatchilik, har qaysi fuqaroning fikr biz uchun o'ta muhimdir. Bu borada yana bir dolzarb masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Kelgusi 5 yil uchun ustuvor yo'nalishlarini belgilab olar ekanmiz, o'tgan davrda erishilgan yutuqlarimiz bilan birga mana shuni men ochiq aytmoqchiman. Hurmatli deputatlar, senatorlar, xalqimiz ham shuni bilish kerak. Albatta yutuqlar bo'ldi. Lekin shu bilan birga yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklarni ham tanqidiy nuqtai nazardan chuqur tahlil qilishimiz lozim. Nimaga desangiz, har safar men aytaman, 5 yillik O'zbekiston emas, 5 yil oldin xalqimiz emas. Mana shu hamma qilgan islohotlarimiz demokratik tamoyillarga asoslangan insonni emin erkin yashashi uchun qo'rquv yo'q bo'lishi uchun katta qilgan harakatlarimiz bilan birga joylarda, markazda juda katta kamchiliklar ham bo'ldi. Uni ham biz tan olishimiz kerak. Nega deganda o'z kelajagini o'z qo'li bilan, o'z kuchi bilan yaratishga bel bog'lagan xalq va millat kechagi kundan to'g'ri saboq chiqarib oldinga intilib yashaydi. Saylovoldi uchrashuvlarda mamlakatimizdagi har bir shahar, tumanni ijtimoiy, iqtisodiy, madaniy va ma'rifiy rivojlantirish bo'yicha yangi rejalar tuzdik. Hozirgi kunda ana shu takliflarni umumlashtirib, Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahri bo'yicha alohida dasturlarni ishlab chiqmoqdamiz. Albatta 5 yilga taraqqiyot strategiyamizni qabul qilamiz. Albatta hurmatli deputatlarimizga, senatorlarimizga, xalqimizga buni bildiramiz, tasdiqlaymiz. Senatda hamma deputatlar ham ko'rib chiqadi, har bir viloyat kengashlari ko'rib chiqadi deputatlari. Lekin shu bilan birga men aytmoqchimanki, yillar bo'yicha bo'lib chiqamiz. Har yilda alohida nima qildik? Saboq, natija, pirovard maqsad, xalqimiz qanday baho berdi? 2022 yilda nimalarni qilamiz? Qaysi qishloqqa, qaysi mahallaga, eng asosiy mahalla mahallaga yetib borish bo'yicha yangi tizim, yangi takliflar va odamlar har bir mahallada bugun shabodasi yangi O'zbekistonda kelishini xohlayapti. Men bundan 5 yil oldin, ya'ni prezidentlik faoliyatimni boshlagan ilk kunlarda aytgan fikrimni yana takrorlayman. Menga soxta va balandparvoz gaplar keragi yo'q. Biz ko'p yillari balandparvoz gaplar gapirib, soxta raqamlar bilan xalqimizning ishonchini qozonmadik. Buni ham hammamiz yaxshi bilamiz. Quruq va yolg'on gaplar, tagi puch raqamlar, bu faqat o'zimizni aldash bo'ladi. Bu faqat
işimizge albatta ziyan keltiradi. Biz uchun umumiy ishimiz va harakatimizga foyda beradigan g'oya va fikrlar, amaliy taklif va tashabbuslar, aniq natijalar kerak. Bundan boshqa yo'limiz yo'q. Men mutlaqo boshqa yo'lni hech qachon qabul qilmayman. Qadrli do'stlar, barchamiz ko'rib bilib turibmiz. Bugungi kunda insoniyat o'z tarixidagi nihoyatda murakkab davrini boshidan kechirmoqda. Biz ilgari ko'rmagan, bilmagan mislsiz xavf-xatar va tahdidlarga duch kelmoqdamiz. Yer yuzida millionlab odamlarni hayotdan olib ketgan koronavirus pandemiyasi va uning oqibatida kelib chiqqan global iqtisodiy inqiroz hanuz davom etmoqda. Pandemiya qachon tugaydi va undan keyingi hayot qanday bo'ladi, buni hech kim bashorat qila olmaydi. Afsuski, pandemiyaning salbiy ta'siridan O'zbekiston ham chetda qolayotgani yo'q. Bu xatarli kasallikka qarshi kurash, shunday og'ir sharoitda yashash va mehnat qilish bizdan katta kuch va mablag', yuksak iroda va qat'iy intizomni talab etmoqda. Har qancha harakat qilishimizga qaramasdan pandemiya tufayli ko'plab yurtdoshlarimiz, jumladan bir qancha senator va deputatlarimiz, rahbar safdoshlarimizdan judo bo'ldik. Bugun ularning barchasining xotirasini yana bir bor yod etib, oxiratlari obod bo'lsin deymiz. Hozirgi vaqtda dunyoda turli kuchlar o'rtasida qarama-qarshilik va ziddiyatlar kuchaymoqda. Resurslar uchun shafqatsiz kurash ketmoqda. Mintaqamizdagi tinchlik va xavfsizlikka nisbatan yangi tahdidlar paydo bo'lmoqda. O'z-o'zidan ravshanki, globallashuv va keskin raqobat zamoni, shiddat bilan o'zgarayotgan hayot bizning oldimizga kechiktirib bo'lmaydigan o'ta muhim va dolzarb vazifalarni qo'ymoqda. Mana shunday murakkab va qaltis vaziyatda barchamiz tinch va osoyishta hayotimizni asrash, milliy mustaqilligimizni mustahkamlash uchun yanada jipslashib, hushyor va ogoh bo'lib, dadil va qat'iy harakat qilishimiz zarur. Shu maqsadda har bir xonadon va mahallada, butun yurtimizda tinchlik va barqarorlikni saqlash, aholining hayot darajasi va sifatini oshirish, jahon hamjamiyati bilan do'stlik va hamkorlikni kengaytirishga qaratilgan strategik yo'limizni yanada ishchil davom ettiramiz. Hurmatli yurtdoshlar, yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasi 7 yo'nalishdan iborat etib belgilandi. Ruxsatingiz bilan taraqqiyot strategiyasi doirasidagi amalga oshirilayotgan eng ustuvor vazifalar haqida qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Birinchidan, erkin fuqarolik jamiyatini rivojlantirish orqali xalqparvar davlat barpo etish, inson qadr-qimmati va uning qonuniy manfaatlarini ta'minlashga qaratilgan keng ko'lamli islohotlarimiz yangi pog'onaga ko'tariladi. Bu borada millati, tili va dinidan qat'iy nazar, yurtimizda yashayotgan har bir fuqaroning, butun xalqimizning farovonligini ta'minlashga xizmat qiladigan yangi O'zbekiston xalqchil va insonparvar davlat g'oyasini amalga oshirishga alohida e'tibor qaratamiz. Shu asosda mahalliy boshqaruv organlarining joylarda muammolarni hal etishdagi roli va mas'uliyatini yanada kuchaytirishimiz. Buning uchun kelgusida davlat funksiyalarining katta qismi markazdan hududlarga o'tkaziladi. Jamiyat boshqaruvining tayanch bug'uni bo'lgan islohotlar samarasi bevosita aks etadigan mahalla tizimini hokimliklar bilan bog'lash maqsadida har bir mahallada hokim yordamchisi lavozimi joriy etiladi. Hokim yordamchisi yangi ish o'rinlarini yaratish va kambag'allikni qisqartirishga mas'ul bo'ladi. Mahalla raislari esa ma'naviy ma'rifiy ishlarni amalga oshirish, oila va mahallada sog'lom muhitni shakllantirishga javob beradi.
Şu bilen birge mahallelerde yaşlar masalası bilen alohida muntazam her günü her dakikada şugullanadigan yaşlar işleri agentliginin vakili ham bo'ladi. Eng katta masala mahallada ishchi joylarni ta'minlash kerak. Mahallada odamlarimizni rozi qilishimiz kerak. Mahallada kambag'allikni qisqartirishimiz kerak. Odamlar bilan bevosita uyga kirib muloqot qilishimiz kerak va eng asosiy o'sib kelayotgan yoshlarimizga alohida e'tibor qilishni boshladik. Lekin bu birinchi qadamlarimiz. Shuning uchun alohida xuddi hokim yordamchiga o'xshab mahallada ham yoshlar agentligini vakili bo'ladi. Har bir yosh bilan muammosi, kelajagi, ertangi kuni batafsil shug'ullanayotgan vertikal top prezidentgacha yetib kelayotgan tizim yaratamiz. Nima aytsangiz, agar shuni yaratmasak, eskicha tizim bilan, balamparvoz gap bilan, quruq raqamlar bilan biz natijaga erisha olmaymiz. Raqam bo'lishi mumkin, lekin odamlar rozi bo'lmaydi. Taraqqiyotimiz har bir mahallaga birdan bo'ladi. Yoshlarga agar mukammal kasb bersak, hunar bersak, oliy ta'limni tugatib, mukammal bilim bersak, albatta ular o'zining yo'lini topadi. Ular hech qachon ishsizga aylanmaydi. Hech qachon chetga ketmaydi ular. Bu tabiiy, qiyin masala. Lekin boshqa yo'limiz yo'q. Bundan tashqari hokimlar va mahallalarning moliyaviy imkoniyatlarini kengaytirish maqsadida tuman byudjeti qo'shimcha mablag'lar bilan ta'minlanib, mahallalarning alohida jamg'armasi shakllanadi. Endi mahalla o'zi hal qiladi. Qayerga ko'cha, qayerga asfalt, qayerga masala, qayerga kam ta'minlangan, qayerga operatsiya qilish kerak, qayerga o'qish qilish kerak, ayollarimiz, qizlarimizni joylashtirish kerak. Umuman xalqchil degan masalani tagida juda katta ma'no bor. Lekin bu xalqchil deganni bilasizlarmi? Yuragimizdan his etib har bir ijro organi rahbari shuni tushunsa, natija albatta bo'ladi. Navbatdagi muhim vazifamiz markaziy idoralarni transformatsiya qilish orqali fuqarolarga xizmat qiladigan ixcham va samarali boshqaruv tizimini yaratishdan iboratdir. Buning uchun eng avvalo vazirlik va idoralarni tashkil etish va tugatishning tartibini, ularni bir-biridan farqlab turadigan mezonlar tarkibiy tuzilma va shtatlarni belgilashga oid aniq talablar ishlab chiqiladi. Shu asosda bir xil yo'nalishdagi vazifalarni amalga oshirayotgan idoralarni albatta optimallashtiramiz, qisqartiramiz oddiy tilda aytganda. Markaziy idoralarning hududiy tuzilmalari bilan ishlash jarayoniga yangicha yondashuvlarni joriy etib, eskirgan byurokratik usullardan voz kechamiz. Bunda hududlardagi ijtimoiy iqtisodiy masalalarni tezroq mustaqil hal etish bo'yicha vazirlik va idoralarning vakolatlari yanada kengaytiriladi. Har bir tarmoq va hudud bo'yicha qabul qilingan dasturlar ijrosi yuzasidan rahbarlarning hisobot berish tizimi yangidan yo'lga qo'yiladi. Xalqqa hisobot beradi. 6 oyda bir marta emas, 1 yilda bir marta emas, kerak bo'lsa har oyda bir marta ijro organi rahbarlari mahallalarda faqat va faqat mahallada hisob beradi. Deputatlarga hisob beradi. Xalq saylagan insonlarga hisob beradi, oddiy tilda aytganda. Shu bilan birga xalq qabulxonalari tom ma'noda xalq ovozini, jamoatchilik fikrini ifoda etayotgan tuzilmaga aylantirishimiz uchun qo'shimcha huquqiy asoslar yaratamiz. Ya'ni ayni vaqtda kadrlarni tanlash va joy-joyga qo'yish jarayoniga yangicha zamonaviy yondashuvlar joriy etiladi. Kadrlar davlat xizmatiga tanlov asosida qabul qilinadi. Ular uchun uzluksiz malaka oshirish, natijadorlikni baholash va lavozimi bo'yicha ko'tarilish mezonlari yangicha belgilanadi. Ta'lim, ta'lim, tarbiya, tarbiya, bilim, bilim. Yana bir marta mana shuni har bir ijro organi rahbari mana shunga alohida e'tibor berishi kerak va zamon shuni talab qilyapti. Bundan buyon har bir hudud, soha va tarmoq faoliyatiga ularda fuqarolarning haq-huquqlari va qonuniy manfaatlari qanday ta'minlanayotganiga qarab baho beriladi. Ana shu mahalladagi vaziyat qanday bo'lsa, shunday ijro organi rahbarlariga baho beriladi. Shu munosabat bilan xalq davlat organlariga emas, davlat organlari xalqimizga xizmat qilishi kerak degan da'vatga qo'shimcha qilib aytmoqchiman. Rahbarlar faqat davlatga emas, avvalo inson va oilaga, ularning qonuniy manfaatlarini ta'minlashga xizmat qilishi kerak. Shuning uchun har bir mutasaddi rahbar
mahalla ve tuman hayatını ipiden ignesi geçe bilişleri şart. 5 yıl aldım başlaganımızda icra organında bütçet yoktu, rakabat yoktu. Hamma bir xil idi. İşlegenem bir xil idi, işlemegenem bir xil idi. Elbette o natoğru tizimdi. Bana 5 yılda organdik, tizim payda buldu. Rakabat muhitini payda kılıp tadbirkarlarga şarait yaratken rayonlarda, vilayetlerde milyar mahalli bütçete pul kala yaptı. İpiden ignesi geçe digenim, endi korup kormaslikke, eşitip eşitmaslikke hiç kimde hakkı bulmaydı. Eğer şunu diye kıyan rahbarlar, bu siyasatımızga hıyanat kıyan buladı. Bana şunu diyeyim, adli cay daratil de aitmek için. Hıyanat bu. Uluğ ajdatlarımız aitkeni deyik, rahbar halka yük bulmaslige, aksinçe halkının yükünü yelkesige alışı gerek. Eğer kaysa rahbar davrının bu utkır talabını düşünmese, ularını endi halkımız ham, hayatının özü ham kabul kılmaydı. Yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasini amalga oshirishda xalq vakillari bo'lgan deputat va senatorlar alohida muhim o'rin tutadi. Oliy Majlis faoliyatini yanada takomillashtirish, xalqimiz kutayotgan yangi O'zbekiston taraqqiyotini tezlashtirishga xizmat qiladigan qonunchilik konsepsiyasini ishlab chiqish va hayotga tatbiq etish, qonun ijodkorligi faoliyatini demokratlashtirish va ularning ijrosini ta'minlashga qaratilgan parlament nazoratini kuchaytirishga ustuvor ahamiyat beriladi. Bu borada parlament tomonidan mamlakatimiz bo'yicha murojaatlar bilan ishlash holati nazoratga olinadi, mutlaqo yangicha. Joylardagi ijro idorasi rahbarlari hisobotini eshitish va uning natijasiga muvofiq ularga nisbatan ta'sirchan choralar ko'rish amalga oshiriladi. Rivojlangan demokratik mamlakatlar tajribasidan kelib chiqib, jamiyat va davlat boshqaruv tizimi ayrim rahbarlarning subyektiv nuqtai nazariga, sodda qilib aytganda ularning qosh qovog'iga qarab emas, aksincha mustahkam huquqiy mezonlarga ega bo'lgan institutlar faoliyati orqali amalga oshirishimiz zarur. Endi vaqt soati keldi. Biz ham ko'p narsani o'rgandik. Mana shunga katta e'tibor berishimiz kerak. Bu borada oldimizda turgan yana bir muhim masala, xalq deputatlari, mahalliy kengashlari hamda hokimlarning vakolatlarini aniq belgilashga oid qonuniy asoslarni yaratish vaqti keldi deb o'ylayman. Endi kengashning rahbari ijro organi rahbari bo'lish mumkin emasligini xalqimizda o'zi aytyapti. Vaqt soat keldi, qonuniy masalani ham joy-joyiga qo'yamiz. Shunday qilib demokratik yo'nalishlarda katta poydevor yaratamiz. Agar shu poydevor bo'lsa, anchagina ijro organi rahbarlari ham jilovlanadi xalq tomonidan. Xalq deganim deputatlar tomonidan. Deputatlar deganim xalq saylagan vakillar tomonidan. Fuqarolik jamiyati institutlarining erkin faoliyat yuritishi, davlat va jamiyat boshqaruvidagi faol ishtirok etishi uchun zarur sharoitlar yaratish, ularning davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash mexanizmlarini yanada takomillashtirish e'tiborimiz markazida bo'ladi. Shu maqsadda jamoatchilik palatasini tashkil etish ishlari jadallashtiriladi. Jamoatchilik nazorati, davlat boshqaruvi va ijtimoiy loyihalarni hayotga tatbiq etishda fuqarolik jamiyati institutlari ishtirokini kuchaytirishga doir dolzarb vazifalar amalga oshiriladi. Mamlakatimizda demokratik yangilanish jarayonlarini yanada chuqurlashtirish uchun so'z va matbuot erkinligini, fuqarolarning axborot olish va uni tarqatish, o'z fikr va qarashlarini erkin bildirish huquqini ta'minlash borasida muhim chora-tadbirlar hayotga joriy etiladi. Albatta, bunday ochiq va oshkoralik sharoitda ishlash o'z faoliyatiga nisbatan bildirilayotgan tanqidiy fikrlarni to'g'ri qabul qilish, eskicha qoliplar bilan yashayotgan ayrim amaldorlarga yoqmasligi ham tabiiy. Lekin bundan qat'iy nazar, biz bu yo'lni davlat siyosatining eng muhim yo'nalishlaridan biri deb bilamiz va uni ishchil davom ettiramiz. Shu maqsadda amaldagi qonunchilikda davlat organlari va tashkilotlarining mansabdor shaxslari tomonidan ommaviy axborot vositalari faoliyatiga to'sqinlik qilish, senzura o'rnatish, tahririyat xodimlariga bosim va ta'ziq o'tkazish, materiallar va texnik vositalarni ulardan g'ayriqonuniy ravishda olib qo'yish harakatlari sodir etilgani uchun javobgarlikni kuchaytirish ko'zda tutilmoqda.
Bir söz bilen etkende kanuni faaliyet yürütüyatken barça jurnalist ve bloggerler bundan biyan ham kanun ve prezident himoyasida da bo'ladi. İkinciden, adalet ve kanun ustuvarligi, halkçıl devlet kuruş, insan kadar kımmatını tamamlaştığın en asasi ve zaruri şartıdır. Utken davrda Uzbekistan'da bu arada katta işler amalga aşırıldı. Aynı vaxta adil sudlov tizimini çinakam mustaqilligi ve açıqligini tamamlaş. Hukuk, targ'ibot organları faaliyetini takomillaştırış, advokatura institutunun kuchaytirish, soha faaliyetini rakamlaştırış boyunca aldığımızda ko'pgina vazifeler turibdi. Kelgusida ma'muriy sudlar faaliyetini xalqaro andozalar asosida takomillashtirish yuzasidan tegishli chora-tadbirlar amalga oshiriladi. Sud xususiy mulk himoyasida turib, fuqaro va tadbirkorlarning huquqlarini tiklash, ijro idoralarining qonun doirasida ishlashga majbur qiladigan tizimni yaratishimiz zarur. Hozirgi vaqt o'zi shuni talab qilyapti. Bu esa jamiyat taraqqiyotiga birinchi navbatda uning iqtisodiy ravnaqiga xizmat qiladi. Biz mamlakatimiz rivojini, aholi farovonligini ta'minlashda hal qiluvchi o'rin egallaydigan tadbirkor va mulkdorlar huquqlarini har tomonlama himoya qilamiz. Bu borada qonun buzilishini mutlaqo yo'l qo'yib bo'lmaydigan favqulodda holat deb baholaymiz. Shu munosabat bilan xususiy mulk ustuvorligi qonunlarimizda asosiy tamoyil sifatida belgilanadi. Davlat idorasi ma'lumotiga ishonib mol-mulk sotib olgan shaxsning huquqi buzilmasligini ta'minlashimiz shart. Shunday qonunlar qabul qilishimiz kerak. Yana bir muhim masala, so'nggi 5 yilda korrupsiyaga qarshi kurashishni davlat siyosati darajasiga olib chiqdik. Shu maqsadda Senat raisi rahbarligida korrupsiyaga qarshi kurashish milliy kengashi tashkil etildi. Bundan tashqari korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi ham faol ish olib bormoqda. Bundan buyon ham taraqqiyot kushandasi bo'lgan ushbu illatga barham berishga davlat va jamiyatning barcha kuch va vositalarini safarbar etamiz. Bu borada aybdorlarni huquqiy javobgarlikka tortish bilan cheklanib qolmasdan tizimli preventiv choralarni ko'rishimiz zarur. Shu asosda korrupsiyaning nafaqat oqibatlarini, balki sabablarini oldindan bartaraf etish bo'yicha ta'sirchan choralar amalga oshiriladi. Lekin hammamiz yaxshi tushunamiz, korrupsiya balosiga qarshi faqat davlat huquqiy choralar bilangina kurashib bo'lmaydi. Buning uchun butun jamiyatimizda, avvalo yoshlar ongida bu illatga qarshi murosasiz munosabatni shakllantirish, barcha sog'lom kuchlarni birlashtirish hal qiluvchi ahamiyatga ega. Xalqparvar davlat va fuqarolik jamiyatini barpo etishda aholining huquqiy ongi va madaniyatini yuksaltirish, qabul qilinayotgan qonun va qarorlarning mazmun mohiyatini keng ommaga yetkazish muhim ahamiyatga ega. Shuning uchun fuqarolar o'rtasida qonunga hurmat va amal qilish hissini shakllantirish yana bir marta mana shuni alohida butun xalqimizga, deputatlarimizga, senatorlarimizga aytmoqchiman. Bog'chadan boshlashimiz kerak. Bog'cha va maktabdan tortib oliygohgacha agar shu tizimni barcha ta'lim muassasalarining har bir oilaning birinchi navbatdagi fuqarolar o'rtasida qonunga hurmat va amal qilish hissiyotini shakllantirsak, jamiyat albatta o'zgaradi. Hurmatli anjuman ishtirokchilari, barcha nomzodlarning saylovoldi uchrashuvlarida elektorat vakillari tomonidan bugungi kunda hayotning o'zi islohotlarimiz mantig'i talab etayotgan yana bir muhim taklif ilgari surildi. U ham bo'lsa mamlakatimizda konstitutsiyaviy islohotlarni amalga oshirishdan iboratdir. Agar dunyo tajribasiga nazar tashlayotgan bo'lsak, tub burilish davrida ko'pgina davlatlarda konstitutsiyaviy islohotlar amalga oshirganini ko'ramiz. Shu sababli avvalo senator va deputatlarimiz, keng jamoatchiligimiz, xalqimiz bilan yana bir bor maslahat qilib, jahon
konstitutsiyaviy tajribasini o'rganib, puxta o'ylagan holda bugungi va kelgusi taraqqiyotimizni belgilab beradigan asosiy qonunimizni takomillashtirish masalasini ham ko'rib chiqishimiz kerak. Uchinchidan, milliy iqtisodiyotning uning o'sish sur'atini zamon talablari darajasida rivojlantirish ustuvor vazifalarimizdan biridir. Mamlakatimizda resurs va imkoniyatlarni safarbar etgan holda aholi jon boshiga to'g'ri keladigan yalpi ichki mahsulot hajmini yanada oshirishni maqsad qilamiz. Nasib etsa 2030-yilga borib O'zbekiston jon boshiga hisoblaganda aholi daromadlari o'rtacha ko'rsatkichdan yuqori bo'lgan davlatlar qatoridan o'rin egallaydi. Kelgusi 5 yillikdagi harakatlarimiz o'sha 30-yilga katta zamin yaratadi. Agar mana shuni mukammal qonun bilan, tizim bilan, qattiq intizom bilan, iroda bilan, vatanparvarligimiz bilan shu zaminni yarataylik, albatta bu bo'ladi. Hech kim kelib bizga qilib bermaydi hech qachon. Xalqimizni hech kim o'ylamaydi. Yakka yagona faqat o'zimiz, o'zimizni deputatlarimiz, o'zimizni senatorlarimiz, o'zimizni xalqimiz mana shu masalaga befarq bo'lmasa, albatta biz natijaga erishamiz. Bunda avvalo xususiy sektorni rag'batlantirish va uning ulushini oshirish hamda to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni jalb etish hisobidan erishish ko'zda tutilmoqda. Nima uchun mana shu to'g'ridan-to'g'ri boshqa davlatlardan kelayotgan hamma ishbilarmonlarga muhit yaratish. Mana 5 yilda tahlil qilinglar, qaysi rayon, qaysi viloyat muhit yaratdi, natija bo'ldi. Qaysi rayonda, qaysi viloyatda korrupsiya yo'q, prezident vakillari halol pok ishlayapti, natija bo'ldi. Ko'rsatyapti ham natijasi. Agar kimda-kim rayonda hokimi o'zini natijasini ko'rmoqchi bo'lsa, qo'liga qalam olib bir kun hisoblasin, hamma narsa bilinadi. Mulkdorlar agar ishonsa, inonsa davlatga, xalqqa, qonunga e'tiqod qilayotgan jamiyat paydo bo'lsa, juda katta investorlar O'zbekistonga keladi. Talab ham katta. Imkoniyatni ham yaratyapmiz. Rejalarimiz ham katta. Shuning uchun mana 2030-yilga jon boshiga hisoblaganda albatta shu raqamlarga erishamiz. Agar mana shu to'g'ridan-to'g'ri investitsion jozibadorlik muhitini yarata olsak, agar shuni qilmasak iqtisodiyotimiz rivojlanmaydi. Har bir raqamimizni Jahon banki qarab turibdi. Biz o'zimiz uni hisoblab oldingidek Jahon bankiga ko'rsatmasdan harakat qila olmaymiz. Hamma narsamiz oshkora, ochiq dunyoga hammasini ko'rsatib boryapmiz. Shuning uchun jumladan xomashyodan tayyor mahsulotgacha degan tamoyil asosida driver sohalarda klaster tizimini rivojlantirishimiz kerak. Yaxshimi, yomonmi, mana shu 5 yilda klaster tizimimiz o'zini natijasini berib boshlayapti. Paxtachilik deganimizda klaster, nima uchun klaster? U ham sanoat u. Faqat paxtani ishlab chiqarish bilan emas, yo uni qayta ishlab, sanoat usulida qo'shimcha qiymat zanjirini yaratib, ishchi joy yaratish kerak, bozor topish kerak, raqobatbardosh mahsulot tayyorlash kerak. Bu oson ish emas. O'rganyapmiz biz, lekin ko'p sohamizda pul beryapmiz. Natijadorlik nuqtai nazaridan o'sish bor, sifat yo'q. Bu albatta bizni qiynash kerak. Shuning uchun agar biz sifatli tizim desak, ta'lim mana shu ta'lim. Ana shu klasterlar o'zini mana dehqonlarimiz, fermerlarimiz, qahramonlarimiz o'tiribdi. Mana yana raqobat muhitini tug'dirish uchun klasterlarga juda katta imkoniyatlar beryapmiz. Birinchi o'tkazgan selektorim shu. U faqat paxta qishloq xo'jalik uchun emas, qishloq xo'jalikni sanoatga o'tkazish uchun driver sohalarda klaster tizimini albatta rivojlantiramiz. Iqtisodiyotda yuqori o'sish sur'atlariga erishish uchun avvalo makroiqtisodiy barqarorlikni ta'minlab, inflyatsiya darajasini belgilangan 5%gacha pasaytirish choralarini amalga oshirishimiz kerak. Inflyatsiyani jilovlamasak, iqtisodiyotimizni barqarorligini ta'minlamaymiz. Biz reja qilgan inflyatsiyani 5%gacha pasaytirsak, albatta iqtisodiyotimiz raqobatbardosh bo'ladi. Buning uchun juda ko'p harakat qilishimiz kerak. Ta'lim, bilim bilan mana shu raqobat muhitini tug'dirsak jamiyatimizda, vatanimizda, jonajon yangi O'zbekistonimizda albatta natija bo'ladi. Shuningdek, byudjet va tashqi qarz barqarorligini ta'minlash, mahalliy byudjetlarning imkoniyatlarini kengaytirishga birinchi darajali e'tibor qaratiladi. Tadbirkorlik faoliyatini yanada qo'llab-quvvatlash, soliq yukini iloji boricha kamaytirish, hammaga teng bo'lgan biznes muhitini va zarur infratuzilmani yaratish bo'yicha boshlagan islohotlarimizni qat'iy davom ettiramiz. Davlat korxonalarini transformatsiya qilish va xususiylashtirish jarayonlarini tezlashtirish, iqtisodiyotni isloh qilish ustuvor vazifalardan biri bo'lib qoladi.
Transformatsiya degani yangi g'oyalarda ishlash, transformatsiya degani muhit boshqa bo'ladi. Transformatsiya degani eski tizimda ishlash mumkin emas degani. Har bir vazirlikka, bankdan tortib katta-katta resurslarimiz bor tashkilotlarga biz eksportlar olib keldik. Eng katta xato nima? Kadr. O'sha tashkilotda vazir, vazir o'rinbosari, korxona rahbari qayerda o'qigan? 25 yil ichida biz qayerda ularni o'qitib keldik? Qaysi rivojlangan bankida ishlatib keldik? Qayerga katta pul berib yoshlarimizni ta'limga, tizimga, shunday islohotlarga tayyorgarlik qildik. Shuning uchun men birinchi kundan boshlab ta'lim, ta'lim, ilm, ilm, ma'lum, ma'lum deb kuyib pishmayapman. Har bir sohamizda mana shu eng katta narsa, mana katta rejalar 30-yinchi yilga qo'yapmiz. Transformatsiya degani ong o'zgartirish. Raqobat bardosh mahsulot chiqarish. Nima uchun oliygohlarni ko'paytiryapmiz? Kasb bersak, hunar bersak hech kim kam bo'lmaydi. Erkin raqobatga asoslangan bozorni yaratish hisobidan aholi va tadbirkorlarga kafolatli energiyani ta'minlashimiz kerak. Mana butun dunyo hamjamiyati yashil energetika o'tayapti. Bizni 5 yildagi qadamlarimizni ular qo'llab-quvvatlayapti. Yevropa bankining rahbari bizni mana shu qilgan 3 yildagi ishlarimizni ma'qullab gapiryapti. Nimaga desangiz ular ko'rib turibdi. Jonajon vatanimizda 320 kun quyosh bor. Lekin undan qancha foydalandik 25 yilda? Aholi bandligini ta'minlash, yoshlar va ishsiz fuqarolarni davlat hisobidan malakali kasb-hunarga o'qitish, oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish, ehtiyojmand aholini manzilli qo'llab-quvvatlash orqali 2026 yilga borib kambag'allikni 2 barobarga qisqartirishimiz shart. Shu bilan birga ijtimoiy himoya sohasida boshqaruv tizimi isloq qilinib, ijtimoiy xizmatlarning sifati yaxshilanadi va ko'lami kengaytiriladi. Eng muhim masalalardan biri sifatida uy-joylar masalasini hal etish, aholiga qulay yashash sharoitlarini yaratish doimiy e'tiborimiz markazida bo'ladi. Ushbu yo'nalishda qabul qilgan dasturlarimiz, jumladan arzon uy-joylar dasturi asosida so'nggi 5 yilda 140 mingdan ziyod yangi kvartira va yakka tartibdagi uy-joylar barpo etildi. Bu oldingi 5 yilga nisbatan 10 barobar ko'p uy-joylar qurildi degani. Ana shunday ishlarimiz ko'lamini yanada kengaytirib, kelgusida hududlarimizda 1 milliondan ortiq aholi uchun barcha qulaylik va ijtimoiy infratuzilmaga ega bo'lgan yangi O'zbekiston massivlarini barpo etamiz. Obod mahalla, obod qishloq dasturlari ishchil davom ettiriladi. Aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash, zamonaviy yo'l va kommunikatsiya tarmoqlarini barpo etish, jamoat transporti hamda hududlar aro muntazam avtomobil, temir yo'l va havo qatnovini yaxshilash bo'yicha ham yirik loyihalarni amalga oshiramiz. Biz uchun strategik tarmoq bo'lgan qishloq xo'jaligi samaradorligini tubdan oshirish va uni diversifikatsiya qilish g'oyat muhim ahamiyatga ega. Ayniqsa agrar sohani rivojlantirish, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini klaster asosida qayta ishlash va oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash dolzarb vazifalardan bo'lib qoladi. Butun dunyo hozir hammalaring guvohlar, oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha katta kamchiliklar va xavf-xatarlar borligini. Agar biz mana shu oziq-ovqat xavfsizligimizni to'g'rilab, xalqimiz Xudoga ming qalla shukr, yil sayin oshib boryapti. Bu katta yutug'imiz, lekin ularga sharoit yaratishimiz kerak. Ularga sharoit bilan birgalikda sifatli oziq-ovqat, arzon oziq-ovqat bilan ta'minlashimiz kerak. Qishloq joylarda yashayotgan aholining hayot darajasi va sifatini oshirish islohotlarimizning asosiy yo'nalishlarini tashkil etadi. Shu maqsadda fermer va dehqonlar daromadining 2 barobar ko'paytirish uchun zarur sharoitlarni yaratamiz. Qishloq xo'jaligining yillik o'sish sur'atini kamida 5% ga yetkazamiz. Bu juda katta raqam, lekin shunga asos qo'ydik. 4-chidan, adolatli ijtimoiy siyosat yuritish inson kapitalini rivojlantirishning eng muhim omili hisoblangan sifatli ta'lim tarbiya masalasi bundan buyon ham doimiy e'tiborimiz markazida bo'ladi. Yurtimizda 3-chi renessans poydevorini barpo etish uchun bizga zamonaviy ilm, yana bir bor ilm, tarbiya, yana bir bor tarbiya kerakligini butun xalqimiz biladi. Biz va shuni hammaga baralla aytyapmiz. Agar biz 3-chi renessans buyuk bobolarimizni ishini davom ettirishga agar poydevor yaratamiz deb belimizni mahkam bog'ladikmi? Ta'lim, ilm kerak bizga. Ta'lim, ilm kerak. Bugungi va ertangi kunimizni yoshlarimiz taqdirini hal qiladigan yuksak malakali muallim va murabbiylar, professor, o'qituvchilar, haqiqiy ziyolilar kerak.
Açık aytışımız lazım. Bu zahmetkeş fidayi insanlar aldı da juda qarzdorbiz. Ularda oyligi to'g'risida, sharoit to'g'risida. Agar biz mana shu takror muallim va murabbiylar, professor o'qituvchilarga sharoit yaratmasak, rivojlanishimiz bo'lmaydi. Buni hammamiz bilishimiz kerak. Shu boisdan ham qanchalik qiyin bo'lmasin, o'qituvchilar mehnatini munosib rag'batlantirish uchun bor kuch va imkoniyatlarimizni safarbar etamiz. 2025 yilga borib oliy toifali o'qituvchilarning maoshini 1000 dollarga yetkazish choralarini albatta ko'ramiz. Ota bobomiz aytgan, usta ko'rgan ekan, muallim ko'rgan ekan deydi. Agar birinchi jamiyatimizda muallimni sharoit yaratsak, yaratganda o'zi bizga madadkor bo'lib, ishlarimizni o'ngidan kelib, ularning ishi o'ngidan kelsa, bizda albatta ishimiz o'ngidan keladi. Bu borada avvalo bog'cha tizimini maktab ta'lim bilan uyg'unlashtirish orqali bolalarimizning maktabga tayyorlash sifatini yanada yaxshilaymiz. Mamlakatimizning hamda hududlarda o'nlab yangi maktabgacha ta'lim muassasalari barpo etiladi. Barcha bog'chalar har yili 2 million nusxadagi zamonaviy o'quv adabiyotlari bilan ta'minlab boriladi. Bog'cha xodimlarining professional tayyorgarligi va mahoratini oshirib borish g'oyat muhim ahamiyat kasb etadi. Shu maqsadda tizimdagi 160 ming nafardan ziyod pedagog kadrlarini malakasi oshiriladi. Bolalar soni o'sib borayotganini inobatga olib, yangi maktablar qurish, mavjudlarning moddiy texnika bazasini mustahkamlashga, sohaning barcha bosqichlari o'rtasida uzviylikni ta'minlashga qaratilgan alohida O'zbekiston Respublikasida milliy ta'lim dasturini ishlab chiqamiz. Maktabgacha ta'limdagi qamrov darajasini hozirgi 62%dan kamida 80%ga, oliy ta'lim tizimida esa 50%ga yetkazish, maktablarda ta'lim tarbiya sifati darajasini oshirishga birlamchi vazifa deb qaraymiz. Yangi oliy ta'lim muassasalarining tashkil etish bilan birga talabalarni turar joylar bilan ta'minlash bo'yicha boshlagan ishlarimizni jadal davom ettiramiz. Taraqqiyot strategiyamizda xalqimiz salomatligini ta'minlash bundan buyon ham bosh vazifa bo'lib qoladi. Ushbu sohaga yo'naltiradigan mablag'larning 2 baravar oshirish, jumladan kelgusi 5 yilda oliy toifali shifokorlar maoshini 1000 dollarga yetkazishni mo'ljallamoqdamiz. Muallimlarga qilib shifokorlarga qilmasak, bu ham adolatsiz bo'ladi. Hamma masalalarni sog'lom bo'lsa qila olamiz. Tibbiyot sohasini egalariga shu eng quyipog'inadan boshlab katta vrachigacha sharoit yaratsak, ana shunda natija bo'ladi, ilm bo'ladi. Shuning uchun mana ikkita masalaga ta'lim bilan tarbiya va sog'lom turmush tarziga qancha e'tibor beryapmiz. Bu juda katta zamin. Agar shuni xudo xolasa, biz yana bir marta aytmoqchiman, tinchlik bo'lib, xudo xolasa sog'-salomat bo'lsak, shuni ta'minlasak, jamiyatimiz o'zgaradi, vaziyat o'zgaradi. Ko'p narsalarda o'zidan o'zi hal qilishga imkon yaratiladi. Sog'lom tanda kelajakka kuch bo'ladi, qudrat bo'ladi, ruh bo'ladi, g'urur baland bo'ladi va natija albatta bo'ladi. Asosiy maqsadimiz tibbiyot sohasini chinakamga xalq dardiga darmon bo'ladigan, yuqori samara bilan ishlaydigan tizimga aylantirishdan iborat. Tibbiyotning birlamchi bug'uni orqali tibbiy profilaktikaga oilaviy shifokorlar rolini oshirishga alohida e'tibor qaratamiz. Jumladan, aholi orasida eng ko'p tarqalgan va erta o'limning asosiy sababi bo'lgan kasalliklarni barvaqt aniqlash, maqsadli skrining tadbirlarini amalga oshirish, profilaktik maxsus preparatlar bilan bepul ta'minlash hamda sog'lom turmush tarzini keng targ'ib etish choralari ko'riladi. Bunda axborot texnologiyalarini joriy etish hisobidan korrupsiya holatlarini oldini olish, eng muhim aholini rozi qilish asosiy vazifamiz tibbiyot. Oddiy qishloqda, mana shu mahallada tibbiyot sohasini joyiga qo'ysak, odamlarning dunyoqarashi o'zgaradi. Agar korrupsiyani yo'q qilsak o'sha joylarda, xudo xolasa mana raqamlashtirishni boshladik, mutaxassislarni olib keldik, zamin yaratdik, programma qildik. Bu ham oson emas. Bu ham oddiy mana oliy ta'limda bizda mana shu axborot texnologiyani tibbiyot sohasida o'qitmagan. Hozir o'qitishga choralar ko'ryapmiz. Telemedicina deyapmiz. Faqat
Qoraqalpog'istondan, Andijondan yoki Qashqadaryodan Toshkentga olib kelish emas. Borib, mana shu ixtisoslashgan markazlar joylarda operatsiya qilishni o'rganyapmiz. Mana Germaniya bilan, Koreya bilan, Xitoy bilan hozir shu axborot texnologiya orqali bemalol operatsiya qilishni o'rganyapmiz. Viloyat, tuman va shaharlarda ixtisoslashgan tibbiy xizmatlar ko'lami kengaytiriladi. Davlat tibbiy sug'urta tizimi albatta ishga tushirilib, mablag' aniq bemorga bog'langan holda ajratamiz. Juda katta mablag'. Bemor o'zi xohlash kerak. Xohlasa xususiga borsin, xohlasa o'zi xohlagan vrachga, shifokorga borsin. Ana shunda salgina adolat. Bemorga 20 ta dori yozadi. U bemor o'zi bilmaydi, unga 20 tadan 15 ta dori hech kerak emas. Kerak emas, lekin ming afsus, hozirgi tizim shunday. Odamlarimiz bag'ri keng, Xudoga shukr, davolandim, chiqib ketadi. Lekin unda endi bo'lmaydi. Davolanishdan oldin mana shu mablag' aniq bemorga bog'langan holda ajratilish tizimini yarata olsak, natija bo'ladi. Jismoniy tarbiya va sportni rivojlantirish, sog'lom turmush tarzini qaror toptirish biz uchun muhim yo'nalish bo'lib qoladi. Bunda biz avvalo aholi salomatligini mustahkamlashga xizmat qiladigan xalqchil sport tizimini tushunamiz. Sog'liqni saqlashni zamini ommaviy sport tizimini agar joriy qilsak, natija tezroq bo'ladi. Hammamiz qancha harakat qilyapmiz, yurishga pul beryapmiz, axborot texnologiyalar bilan shug'ullanib choralar ko'ryapmiz. Lekin endi shuni odamlarimiz o'zlari tan olib tushunish kerak. Hech qachon bu ibora bo'lmagan xalqchil sport tizimi. Xalqchil, ommabop, ommaviy hayot tarziga aynalsa sport. Ana shunda biz sog'lom turmush tarzini ham albatta birgalikda amalga oshiramiz. Shu maqsadlarda barcha shahar va tumanlarda ommaviy sportning rivojlantirishga, jumladan sport maydonchalari, piyodalar men alohida nazorat qilyapman. Bilasizlarmi, yurmagan ko'chada odamlar yurib boshladi. Nimaga? Kichkinagina sharoit qildik. A shuni ommaviy xalqchil sport qilaylik. Yotishdan oldin 1 soat yurg'izishni o'rganaylik, svet qolaylik, yo'lakcha qilaylik. Bo'ladimi yo'qmi O'zbekiston sharoitida? Bo'ladi. Piyodalar va velosipedchilar uchun yo'laklar, ekoparklar, ta'lim dargohlaridagi sport zallaridan iborat sport infrastrukturasini yaratishga alohida e'tibor qaratiladi. Shuningdek, olimpiya, paralimpiya harakatining rivojlantirish uchun sport maktablarini ko'paytiramiz va yangi sport obyektlarini barpo etamiz. Bu borada olimpiya o'yinlariga kiritilgan har bir sport turini rivojlantirish va ommalashtirish bo'yicha kompleks dasturlar amalga oshiriladi. Aziz do'stlar, keksa avlod vakillariga e'tibor va g'amxo'rlik ko'rsatish, ularni har tomonlama e'zozlash xalqimizning azaliy qadriyatlaridir. Ana shunday noyob fazilatning asrab avaylash, farzandlarimizni shu ruhda tarbiyalash barchamizning muqaddas burchimizdir. Bugungi globallashuv davrida pandemiya va iqtisodiy inqiroz hukm surayotgan og'ir bir sharoitda dunyoning ayrim hududlarida keksalar o'z muammolari girdobida yolg'iz qolib ketayotgani ham sir emas, hammamiz buni ko'rib turibmiz. Shuning uchun muhtaram otaxon va onaxonlarimiz, mehnat faxrlarimizning hayotini mazmunli va foydali qilish, ular uchun munosib turmush sharoitini yaratish, sog'lig'ini mustahkamlash bo'yicha boshlangan ishlarimizni yanada kuchaytirishimiz zarur. Toki bu hurmatli insonlar o'zlarining oila va jamiyat hayotida munosib o'rni borligini doimo his etib yashashlari kerak. Shu maqsadda o'tkazilayotgan nuroniylarimizning ruhi va kayfiyatini ko'tarayotgan uch avlod uchrashuvi, keksalar haftaligi singari ma'naviy ma'rifiy tadbirlarni ko'paytirishimiz kerak. Umuman har bir tumanda faxrlarimizning qo'llab-quvvatlash ishlarini kengaytirish uchun alohida tizimli dasturlar tuzib amalga oshirsak ayni muddao bo'ladi. Jamiyatimizda mehr-oqibat, muruvvat va saxovat tamoyillarini yanada mustahkamlash maqsadida nogironligi bo'lgan fuqarolarning huquq va qonuniy manfaatlarini ta'minlashga alohida e'tibor qaratiladi. Eng muhimi, bu tizim amalda ishlashi va ushbu toifadagi insonlar o'zlarini jamiyatning to'la qonli a'zosi deb his etishlari zarur. Jahon tajribasidan kelib chiqib, nogironligi bo'lgan fuqarolarning kafolatli ish o'rni va daromad manbai bilan ta'minlash uchun ularga aniq kvotalar belgilash bo'yicha amaldagi qonunchiligimizga vaqt soat keldi. O'zgartirish kirsak, men o'ylayman, juda to'g'ri bo'ladi. Ma'lumki, yurtimizda ota-onasidan ajragan, mehrga muhtoj bolalarni qo'llab-quvvatlash, ularga ta'lim, tarbiya berish,
kasb hunarga o'qitish va turar joy bilan ta'minlash, jamiyatda munosib o'rin egallashga jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Mehribonlik uylari va maxsus maktab internatlarda yashayotgan bolalarning oilaga yaqin muhitda bilim va kasb hunarli etib tarbiyalash uchun mehr daftari doirasida boshlagan ishlarimizni yangi ishchil tizim bilan davom ettirishimiz hammamizni burchimizni bilaman. Bu borada olib borayotgan ishlarimizning amaliy natijalari sifatida bir misolni keltirmoqchiman. Keyingi 3 oyda ichida yangi qaror qabul qilganimizdan keyin olijanob insonlar tomonidan ana shunday dargohlarda tarbiyalanayotgan o'nlab bolalar farzandlikka qabul qilindi. Shu tufayli 3 ta mehribonlik uyi va 1 ta katta bolalar shaharchasi o'z faoliyatini tugatgani ayniqsa e'tiborlidir. O'zbek xalqining yuksak insoniy fazilatlarini namoyon etayotgan ana shunday mehrli bolajon va bag'rikeng yurtdoshlarimizga, bolalar uylarini otalikqa olib, ezgu ishlarni amalga oshirayotgan saxovatli tadbirkor va ziyolilarga, jumladan Milliy gvardiya xodimlariga o'z nomimdan, xalqimiz nomidan chuqur minnatdorchilik izhor etaman. Hozirgi vaqtda xonadonlarimizning fayzu farishtasi bo'lgan farzandlarimizning barkamol insonlar etib tarbiyalashga munosib qissa qo'shayotgan ayollarimiz barcha islohotlarimizda faol ishtirok etmoqdalar. Hurmatli onalarimiz, opa-singillarimizga doimiy e'tibor va g'amxo'rlik ko'rsatish O'zbekistonda olib borayotgan davlat siyosatining uzviy qismi bo'lib kelayotganini sizlarga albatta yaxshi ma'lum. Shu bois xotin-qizlarimizning bandligini ta'minlash, davlat va jamiyat boshqaruvidagi o'rni va nufuzini yanada oshirish, ularning o'z salohiyatini namoyon etishlari uchun sharoitlarni kengaytirish, gender tenglik, oila, onalik va bolalikning himoya qilish borasidagi ishlarimizning yangi bosqichga ko'tarish maqsadida alohida milliy dastur qabul qilamiz. Navqiron yoshlarimizni, ayniqsa qizlarimizni sog'lom va yetuk etib tarbiyalash, ularning qobiliyat va iste'dodining ro'yobga chiqarish, vatanga muhabbat va sadoqat, milliy va umumbashariy qadriyatlar ruhida kamol toptirish bundan buyon ham e'tiborimiz markazida bo'ladi. Biz xorijiy davlatlarda bilim olayotgan, mehnat qilib daromad topayotgan yurtdoshlarimizni, ularning mamlakatimizda yashayotgan oila a'zolarini qo'llab-quvvatlash, ijtimoiy himoya qilish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlarni qabul qilamiz. Xususan vatandoshlar jamoat fondi orqali chet ellarda yashayotgan fuqarolarimiz va ularning oilalari bilan aloqalar kengaytiriladi. Hamyurtlarimizning ona tilimiz, madaniyat va urf-odatlarimiz asosida jipslashtirib, ularning bilim va salohiyatini mamlakatimiz taraqqiyotiga samarali yo'naltirish bo'yicha ishlarni davom ettiramiz. 5-dan Yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasida ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy omillar bilan birga ma'naviy va ma'rifiy sohada amalga oshirilayotgan islohotlar ham g'oyat muhim ahamiyatga egadir. Hammamiz yaxshi tushunamiz, agar jamiyat hayotining tanasi iqtisodiyot bo'lsa, uning joni va ruhi bu albatta ma'naviyatdir. Biz yangi O'zbekistonni barpo etishdan shu 2 ta mustahkam ustunga, ya'ni bozor tamoyillariga asoslangan kuchli iqtisodiyotga hamda ajdodlarimizning boy merosi milliy va umum insoniy g'oyalarni mujassam etadigan kuchli ma'naviyatga tayanamiz. Shu maqsadda yangi O'zbekiston ma'rifatli jamiyat konsepsiyasini amalga oshiramiz. Milliy qadriyatlarimizni yanada rivojlantirish, o'zbek tilining davlat tili sifatidagi o'rni va nufuzini oshirish, madaniyat va san'atning yuksaltirish bilan bog'liq vazifalar doimiy kun tartibimizda turadi. Muqaddas islom dinimizning insonparvarlik g'oyalarini targ'ib etish, jaholatga qarshi ma'rifat tamoyili asosida unib o'sib kelayotgan yoshlarimizni sog'lom e'tiqod ruhida tarbiyalashga alohida ahamiyat beramiz. Sizlarga ma'lumki, O'zbekiston ulkan imkoniyatlar va boyliklarga ega mamlakat. Lekin bizning eng katta boyligimiz turli millat va ellatlar
dini konfessiyalar vakilleri ortasındaki tinchlik ve barqarorlik, o'zaro hurmat ve hamjihatlik desem o'ylayman ki barchangiz bu fikrga qo'shilasizlar. Bugungi kunda mamlakatimizda 130'dan ziyod millat ve elat vakilleri yagona ve ahil oila bo'lib yashayotgani fidokorona mehnat bilan jonajon O'zbekistonimiz ravnaqiga munosib hissa qo'shayotgani ayniqsa quvonarlidir. Biz bunday bebaho boylik bilan haqli ravishda faxrlanamiz hamda davlatimiz va jamiyatimizning bor kuch va imkoniyatlarini mamlakatimizdagi do'stlik va ahillik muhitini yanada mustahkamlashga yo'naltiramiz. O'zbekiston Respublikasining prezidenti sifatida shuni alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Mana shu juda muhim narsa, bizning davlat siyosatimizda bundan buyon ham barcha millat va elat vakillarining milliy o'zligini, ona tili va madaniyatini, dini va urf-odatlari va an'analarini saqlab qolish va rivojlantirishga ustuvor ahamiyat beramiz. Altinchidan, bugungi kunda insoniyat ko'plab umumbashariy muammolarga duch kelmoqda va ularga yechim topish nihoyatda dozor bo'lib qolmoqda. Biz globallashuv, har tomonlama avj olayotgan shiddatli o'zgarishlar sodir bo'layotgan murakkab zamonda yashayapmiz. Bugungi kunda iqlim o'zgarishlari, ekologik muammolar, radikalizm, ekstremizm va terrorizm, odam savdosi, narkotrafik kabi tahdidlar bizning mamlakatimizda ham yechilishi zarur bo'lgan dolzarb vazifalar hisoblanadi. Bunday muammolarni hal etishda kuch va imkoniyatlarni birlashtirish, bu boradagi barcha sa'y-harakatlarimizni uyg'unlashtirishimiz lozim. Bu esa o'z navbatida kelajagimiz qiyofasini belgilaydigan global muammolarning milliy va mintaqaviy darajadagi yechimlarini topish zarurligini anglatadi. Yurtimizda ekologik tahdidlarning salbiy ta'siri ortib bormoqda. Buni kecha va bugun sodir bo'lgan qum bo'ronlari ham yana bir bor ta'sirladi. Oqsoqollarimiz o'tirdi. Bundaqani biz Toshkentda hech qachon ko'rmadik-ku. Mana o'sha Oroldi fojiasi, boshqa fojialar bu bizni qumlarimiz emas. Mana menga olimlar ham yozib berdi. Toshkentimiz nayrag'da tog'larni inobatga olib, sherda tiqilib qoldi. Bilasizlarmi, bu ham Xudo taolo bizga ey bandam, har bir yaxshi tinch kunga shukr degin deyapti. Orolda boshlagan ishimizni ham to'g'riligidan dalolat beradi. Mana biz yaqinda 200 million tub daraxt ekishga har bir rayon, har bir mahalla bo'yicha qabul qilgan qarorimiz qanchadan to'g'ri ekanligidan yana bir marta dalolat beradi. Shuning uchun bu ham mana shu hozirgi zamonda katta-katta xavf-xatarlari ekologik sharoit ham biz tayyor bo'lishimiz kerakdir. Orol dengizining qurishi bilan bog'liq vaziyat tobora keskin tus olmoqda. Shu borada biz Orol bo'yini ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar hududi sifatida e'lon qilish bo'yicha Birlashgan Millatlar Tashkilotining Bosh Assambleyasining rezolyutsiyasini hayotga tatbiq etishga doir tizimli va kompleks chora-tadbirlarni amalga oshirishimiz lozim. Shuningdek, Birlashgan Millatlar Tashkilotining yangi ekologik siyosati asoslarini tashkil etishga qaratilgan butun jahon ekologiya xartiyasini ishlab chiqish borasidagi faoliyatimizni jadallashtirishimiz kerak. Shu yil avgust oyida mamlakatimizda bo'lib o'tgan Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqaviy o'zaro bog'liqlik tahdidlar va imkoniyatlar mavzusidagi konferensiyada qabul qilingan qaror va hujjatlarning ishchil bajarilishi uchun xalqaro hamkorlarimiz bilan zarur chora-tadbirlar amalga oshiramiz. 7-dan, mamlakatimizda tinchlik va xavfsizlikni ta'minlashning ishonchli kafolati bo'lgan qurolli kuchlarimiz qudratini yanada oshirish ustuvor maqsadimiz bo'lib qoladi va bunga biz juda katta ahamiyat beramiz. Dunyoda va mintaqamizda vujudga kelayotgan bugungi murakkab va tahlikali vaziyatda o'z hayotini vatan himoyasidek sharafli ishga bag'ishlagan xalqimiz faxriga aylangan jasur harbiylarimizning jangovar shayligi, jismoniy va ma'naviy tayyorgarligini kuchaytirish
dolzarb vazifamızdır. Harbiy xizmatçılar ve soha faxrilarini ularning oila a'zolarining qo'llab-quvvatlash, moddiy ta'minotini yanada yaxshilash, uy-joy bilan ta'minlash, farzandlarining zamonaviy bilim va kasb hunarlarining egallashi uchun biz barcha zarur chora-tadbirlar ko'ramiz. Biz pragmatik va chuqur o'ylangan tashqi siyosat va iqtisodiy diplomatiya borasidagi munosabatlarimizni yanada rivojlantiramiz. Eng avvalo Markaziy Osiyo mintaqasidagi barcha mamlakatlar bilan yaxshi qo'shnichilik va strategik sheriklik munosabatlarini tobora kuchaytirish bundan buyon ham asosiy maqsadimiz bo'ladi. Mintaqamizning ajralmas qismi yaqin qo'shnimiz bo'lgan Afg'onistonda tinch va osoyishta hayotni tiklash, bu mamlakatda iqtisodiy va gumanitar inqirozga yo'l qo'ymaslik uchun Afg'on xalqiga qo'limizdan kelgan barcha yordamlarni ko'rsatamiz. Biz Afg'oniston bilan birgalikda yirik transport kommunikatsiya loyihalarini amalga oshirishdan manfaatdormiz. Rossiya, Xitoy, Amerika Qo'shma Shtatlari, Turkiya, Hindiston, Pokiston, Germaniya, Fransiya, Janubiy Koreya, Yaponiya, Birlashgan Arab Amirligi va dunyoning barcha mintaqalaridagi sheriklarimiz bilan o'zaro manfaatli va ko'p qirrali aloqalarni kengaytirishga alohida e'tibor beramiz. Birlashgan Millatlar Tashkiloti va uning ixtisoslashgan tuzilmalari, parlamentlar aro ittifoq, xalqaro moliyaviy institutlar va mintaqaviy tashkilotlar, jumladan mustaqil davlatlar hamdo'stligi, Shanghay hamkorlik tashkiloti, Islom hamkorlik tashkiloti, Turkiy kengash iqtisodiy hamkorlik tashkiloti bilan ko'p tomonlama munosabatlarni yangi amaliy ma'no mazmun bilan boyitamiz. Biz dunyoga, dunyo bizga ochiq bo'lishi kerak. Bugungi hayot, bugungi taraqqiyotning talabi ham aslida shu. Biz ana shu hal qiluvchi tamoyilni albatta hayotimiz qoidasiga aylantiramiz. Aziz va qadrli yurtdoshlarim, biz o'tgan 5 yil davomida g'oyat qiyin va murakkab sinovlar davrida katta tajriba orttirdik. Qanchalik og'ir bo'lmasin, marrani baland olib yashash va ishlashga o'rgandik. Tabiiyki, marrani katta olgan xalqning qadamlari ham, erishiladigan natijalari ham albatta salmoqli bo'ladi. Milliy rivojlanish yo'lida orttirgan tajribamizdan kelib chiqib, yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasida barcha soha va tarmoqlar, mintaqa va hududlar, xususan har bir mahalla bo'yicha o'z oldimizga qo'ygan vazifalarni biz 2-3 karra baland qo'yyapmiz. Buni tagida bitta narsa yotdi: xalqimizni rozi qilish. Hammamiz ko'rib turibmiz. Bugun zamon juda tez, mislsiz shiddat bilan o'zgaryapti. Kechagi raqam bugunga to'g'ri kelmayapti. Kechagi fikr, kechagi bo'layotgan hamma muammolar bugun o'zgarib ketyapti. Bu bizni ogohlik, sezgirlikka da'vat qiladi. Shuning uchun biz islohotlarimiz sur'atini aslo pasaytirmasdan, bugun qilgan ishimiz tarixda qolib, ertangi kunga yangi vazifalar qo'yayotgan zaman hozir. Agar shuni qilmasak, hozirgi tahdidlar, katta muammolar oldimizda ko'ndalang bo'lib qoladi. Shuning uchun aslo pasaytirmasdan faqat oldinga borishimiz, har bir soat, har bir kundan unumli foydalanishimiz kerak. Chunki Bahouddin Naqshband hazratlari aytganidek, kim vaqtini zoya ketkazsa, vaqt uning dushmaniga aylanadi. Mana shu dono hikmatni hech qachon unutmashimiz kerak. Har birimiz, bu faqat davlat idoralari emas, butun jamiyatimizda mana shunday muhit paydo bo'lishi kerak. Agar shu muhitni paydo qilsak, bir kunimizni hammamiz bekor o'tkazmashimiz kerak. Hamma sohada, hamma jafqada, hamma yo'nalishlarimizda. Ushbu hayajonli daqiqalarda bir fikrni alohida ta'kidlashni istardim. Prezident sifatida men mamlakatimiz tinchligi, el yurt farovonligi, vatan taraqqiyoti yo'lida butun borlig'imni bag'ishlab, xalqimga sadoqat bilan xizmat qilishni hayotimning ma'no mazmuni deb bilaman. Men uchun bundan boshqa oliy maqsad va baxt saodat yo'q.
Siz kadirli vatandaşlarımın Çin dilden her sefer se zaman bana kollab kuvvetleşlerinde. Her dakikada fakat öyleyman şu halkımda bana şimdi kollab kuvvetleşige man hizmet kıla yapmam mı yoktur. Her gün şu üstü öyleyman. Şunun için sizlerde bana kollab kuvvetleşiniz. Nurani ve atakanlar ve analarımızın duaları aziz yaşlarımızın ve bütün kadirli vatandaşlarımızda menge işançı menge albette her gün her dakikada küç kuvvet beradi. Şu bois mana shunday menga kuch g'ayrat berayotgan xalqim bilan shunday marralarni olishga bir narsani bilinglar. Men hech qachon charchamayman, hech qachon bu yo'ldan orqaga qaytmayman. Faqat olg'a bo'ladi. Faqat va faqat g'alaba bo'ladi. Sözümün yakınında, kalbimde, yüreğimde bulgen izgü tileklerini ishar etip aytmakçım. Aziz ve mutabar vatanımız hemişe aman bulsun. Halkımızın bahtı istihbalını, amadını bersin ilahim. Barçamızga sıhhat salamatlik, ailevi baht, yangi yutuklar ve zaferler yar bulsun. Uluğ ve pak niyetlerimizni amalga aşırışta, fakat ve fakat Yaratkandı ozu madatkar bolsun. O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'i va O'zbekiston Respublikasi prezidentining shtandarti olib chiqilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi, Muqaddas Qur'oni Karim va Prezident belgisi oliy nishon olib chiqilmoqda. İstanbul, şanslı kadam kabı, şartım her yürek.
yükseldir insan kadri, adaletli zamandır. Yangi Uzbekistan, Yangi Uzbekistan, Yangi Uzbekistan, Yangi Uzbekistan. Bu g'alaba xalqniki, bu iroda xalqniki, elim deb ilhaqniki, yangi davr davlam bu. Shartdir bugun birlashish, vatan deb kuyib yonish, bu uchinchi uyg'onish, bir buyuk imtihon bu. Yangi O'zbekiston bu, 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 yangi O'zbekiston bu. Hurmatli xonimlar va janoblar, O'zbekiston Respublikasi prezidenti lavozimiga kirishiga bag'ishlangan tantanali marosim yakunlandi.